Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, biz Zangiot bo'layotganlar. Bugungi obzorimizda yangi mahallada joylashgan 1.7 sotik yer uchastkasiga ega bo'lgan uy-joy. Binoning umumiy kvadraturasi 170 kvadrat metr maydonni o'z ichiga oladi. Xonalari soni 5 ta. 2 qavatdan iborat bo'lgan bino qurilgan. Podvol 1-chi va 2-chi qavat. Yangi mahalladan kompaktli uy-joy olaman deganlar ko'rsatilgan telefon raqamiga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Narxini ham videoning oxirida albatta aytib o'tamiz. Demak, darvozaxonadan bitta katta mashina sig'irganlik joyi bor. Hovliga kirganimizda o'ng tarafda hovli qismi uchun hojatxona, uni oldida yozgi oshxona joylashgan. Hovli qismida kichikroq joylarda yashil hudud uchun joylari ajratilgan. Endi uy ichiga kiramiz, xonalarni joylash tartibi va remontlar bilan tanishtirib chiqamiz. Birinchi qavatda oshxona, zal, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona va birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi joylashgan. Chap tarafimizda oshxona, komplektovanный bu joyda холодильник, kir yuvish mashinasi, rakvina, gazovoy plita, duxovka va mikrovalnovka joylashgan. Chiroyli qilib kuchli garniturlari yasatib qo'yilgan. Bu mahallada kommunikatsiyalarda muammo yo'q. Joylashgan manzili 3 qahramon postidan 1 km ichkariligi kirganda. Demak, o'ng tarafda birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi bo'ldi. Mana shunday ko'rinishda. Chap tarafimizda zal. Zalning razmeri uzunasiga 6 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Potoloklarning balandligi 3 metr 60 santimetr. Koridor bo'ylab to'g'riga o'tganimizda mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona joylashgan. Razmeri 4x4. Neoklassik uslubida remont qilingan, shunaqa chiroyli rangli tanlangan. Demak, birinchi qavatda oshxona, zal, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona va birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi bo'ldi. Endi ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Ikkinchi qavatda 3-ta yotoqxona joylashgan. Bu joydan terasa qismiga chiqsa bo'ladi. Yon atrofda chiroyli uylar tushgan, katta-katta imoratlar. Demak, ikkinchi qavatga ko'tarildik. Bu joyda kattaroq yotoqxona joylashgan. Razmeri uzunasiga 5 metr va eniga 4 metr. Bu xonaga tegishli bo'lgan garderob uchun mo'ljallangan xonasi bor. Ikkinchi qavatda joylashgan umumiy yuvinish xonasining ko'rinishi. To'rga to'g'ri razmerda yotoqxona. Bu joyda yana bitta kattaroq yotoqxona joylashgan, razmeri 5x4. Demak, ikkinchi qavatda 3-ta yotoqxona va bitta sanuzel bo'ldi. Demak, ko'rsatgan joyimiz 3 qahramon postidan 1 km ichkarilikda joylashgan kottejli garadok. 1.7 sotik yer uchastkasiga ega bo'lgan uy-joy binoning umumiy kvadraturasi 170 kvadrat metr maydonni o'z ichiga oladi. 2 qavatdan iborat bo'lgan bino qurilgan. 1-chi va 2-chi qavat xonalarining soni 5 ta bo'ldi. Devorlariga, fasad devorlariga ahamiyat beradigan bo'lsanglar, marmarinlar ishlatilgan va yer qismiga sovuq paytlarda muzlamaydigan va sirg'amaydigan kafillar bilan qoplangan. Kottejli garadokdan kompaktli uy-joy olaman deganlar ko'rsatilgan telefon raqamiga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Bu uyning narxi 180 000 start bo'y. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib ko'rasizlar.